Assalomu alaykum, O'zbekiston yurtboshimiz Shavkat Miromonovich. 11 iyul 2020 yil Orenburgskiy oblast Buzuluk chegarasida yig'ilgan mana 1200 nafar farzandingiz O'zbekistonga ketish maqsadida sizdan bir yangilik kutyapmiz. Va nihoyat yaxshi xabar, xush xabar. Aziz yurtdoshlar, bu video davomida sizlarga yoqadigan va aynan sizlarga kerakli ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Dastavval bu videoda boshqalar ham ko'rishi uchun sizlardan atigiga bir donagina like so'rayman. Kim uchun juda ham qiyin, kim uchun juda ham oson. Aziz yurtdoshlar, kimda kim like bossa Alloh rozi bo'lsin. Doimo omad, baxt va rivoj hech qachon aramasin. Bosgan bir dona like uchun Allohim minglab barakalar bersin. Demak, videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz aynan onda Max Madiyev kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, bu narsani doim aytaman. Ushbu kanalga obuna bo'lib va ushbu videoni kommentariyasiga o'z fikringizni qoldiring va bu videoni boshqalarga Telegram guruhi, WhatsApp guruhi kanallariga podelitsiya qilib tarqatishingizni iltimos qilaman. Bu arada Telegram kanalim bor aziz yurtdoshlar. Silkasini xudo xolisa pastga yozib qoldiraman. Ish yoki shunga o'xshagan xabarlarni o'sha yerdan ko'rib topishingiz mumkin. Max Madiyev desanglar o'z Telegramga bittada chiqadi, obuna bo'lib qo'yinglar, aynan sizlarga xizmat qiladi. Demak, mavzuni boshlasak ham bo'ladi, marhamat. Xabaringiz bo'lsa, chegarada ko'plab insonlar qolib ketgan edi va o'sha insonlarga va'daga ko'ra albatta bugun poyiz yuboradigan edi O'zbekiston davlati va ushbu chegarada qolib ketgan vatandoshlarimizni vatanimizga qaytib olib ketish plani bor edi. Demak, o'sha video lavhadan qisqacha tomosha qilamiz, marhamat. Assalomu alaykum, O'zbekiston yurtboshimiz Shavkat Miromonovich. 11 iyul 2020 yil Orenburgskiy oblast Buzuluk chegarasida yig'ilgan mana 1200 nafar farzandingiz O'zbekistonga ketish maqsadida sizdan bir yangilik kutyapmiz. Avvalambor sizga katta rahmat. Mana Botir degan posolstvamiz keldi, va'dani berdi, kutib turibmiz. Lekin bizga chiqaradigan videolar bizga Rossiyani xalqini yo O'zbekiston xalqiga shaniga hech qanaqa dog' tushirish maqsadida chiqarmayapmiz. Faqat O'zbekiston ketishini xohlaganimiz uchun mana yerda sharoitlardan kelib chiqib, qiyinchiliklardan kelib chiqqan holda ketishni xohlayapti vatandoshlarimiz. Videolarda taksistlarimizni, bizani xalqimizni yig'ildi deb kulgi qilgan insonlar o'zimizni yurtdoshlarga savollarim ham, javobim ham shu. Kulish kerak emas. Hamma narsa Xudodan, vez dunyoga kelgan bu vavo. Biza majburligimizdan kelib yig'ilganmiz. O'zbekiston kech. Kimnidir O'zbekistonda sharoiti qiyin, ota-onasi kasal, mana yerda ishlaydigan joydan oyligini olmagan, karantin tufayli uyda o'tirib qolgan. Lekin 35 kun bo'ldi mana bu yig'ilganimizga. Solilesda o'tirdik. Taksistlarimiz ham biz bilan qiynalib birga yurdi. Bu taksistlarga ham qiyin. Bularni ham bala chaqasi bo'l, 4 oydan bo'zi bular ham uyiga ketish kelyapti, keta olmay yuribdi. Kimdir taksistlarni absujdat qiladi, kimdir bizani absujdat qiladigan odamlarga savolim shu. Bir kun mana bera kelib, mana bu qiyinchilik, mana bu sharoitni ko'rsin, men gapirmayman. Kerak emas absujdat qilish. Naborot qo'llanglar, o'zbek biza, biza bek biza. Biza O'zbekistonga xohlaymiz ketishni, boshqa hech narsa xohlamaymiz. Mana shu yerda yig'ilgan 1200 nafar farzand faqat O'zbekistonga ketishni xohlaydi. Boshqa hech qanaqa talabimiz ham, iltimosimiz ham yo'q. Rossiyaga, Rossiyadan hamma minnatdor. Rossiya hech qanaqa vinovat emas biz mana hukmga tushishimizga. Dunyoga kelgan vavo tufayli hamma qiyinchiligidan kelib chiqib yig'ilib turibdi. Qo'llaringizdan kelsa blogerlarimiz yordam beringlar, kulmanglar, absujdat qilmanglar. Boshqa gapim yo'q, shu gapim shu. 35 kundan bo'zi faqat ketish oldinga O'zbekistonga, boshqa nimamiz yo'q. Sizga bitta savolim bor, hozir mashaqda yig'ilganlar hammalari O'zbekiston fuqarosimi yo boshqa fuqarolar? Hamma O'zbekiston fuqarosi. Hamma O'zbekiston fuqarosi. Hamma qiyinchilik sharoitidan kelib chiqib yig'ilgan. Kimnidir onasi kasal, kimnidir balasi kasal, kimnidir otasi kasal, kimnidir xotini o'lgan. Hammani qiyinchiligi, muammosi bu, hamma ketishni xohlaydi. Nasib bo'lsa bizani yurtboshimiz tashab qo'ymaydi. Biz yurtboshimizga ishonamiz, chunki o'zbek biz bek deb qo'yibdi.
O'zbekiston farzandlarini tashab qo'ymanglar, olib ketinglar tez orada. Rahmat sizlarga. Rahmat, yordam qilinglar, yordam. Men o'zim Tojikiston fuqarosi bo'laman. Lekin mana shu yerda turgan hamma odamlar musulmon biz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ummatlari bo'lamiz. Bu narsaga shunday qarab turmaymiz. Shunaki hammalaringdan iltimos qilib qolaman. Albatta bizni qo'llab-quvvatlaysizlar. Mana shu videolarni kerakli odamlarga yetkazamiz. Albatta hammasini birgalikda qilamiz. Bunday jim turgan bilan bizga hech kim yordam bermaydi. O'zimizga o'zimiz yordam bermasak, hech kim buyoqqa yordam bermaydi. Men o'zim ham ko'rib, mana shu videolarni granitsadagilar ko'rib shu sabab keldim, Moskvadan keldim. Ana shu videoni ko'rganimda to'g'ri qaysidir joyda odam joni chiqadi-da, misol uchun o'zimizni o'zbeklar shunday qilishyapti deb. Lekin mana yoqqa shunday ashyoqa kelib, shunday mana shu yerdagi palatkalarni ko'rib, to'g'risi ko'zimga yosh keldi. Videoda boshqa, mana yoqqa kelib ko'rgandan keyin boshqa, bu yerda bir kun yashab ko'rgandan keyin boshqa. Mana shu yerda odamlar oy bo'ldi. Qanchadan beri yashayapsizlar? Bir oydan beri oshdi. Hozir men yana odamlar bilan galvashib chiqaman. Kimdir aytyapti, 10 kiloga bir oyda 15 kiloga arg'lab ketdik deyapti. Shu daraja qiyinchilik bo'lib. Havo. Kecha kechqurun men kelganimda havo issiq deganlari mana hozir ko'ryapsizlar. Bu juda issiq ekan bu yer. To'g'risi dam bo'lyapti. Juda qiyin bu yerda sharoit. Biz hozir yana hamma odamlar qanday yashayapti, yashash muhitini hammasini ko'rsatib boramiz. Xabaringlar bo'lsa, adashmasam bir oydan beri o'z vataniga qaytolmayotgan o'zbek vatandoshlari chegarada palatkalarda qolib va juda ham qiyin ahvolda o'sha yerda istiqomat qildi, ya'ni yashadi va boshqa vatandoshlarimiz davlat tomonidan albatta ularga yordamlar keldi. Koronavirus tufayli chegaralar yopiqligini inobatga olgan holatda bular o'z vataniga kira olmagan, lekin ko'p muhokamalarga, muzokaralarga sabab bo'lgan bu voqea va nihoyat son berdi. Ya'niki vatanimizga qaytarishga muvaffaq bo'ldik. Xudo xolasa bugun va yoki erta bularda vatanimizga qaytish rejasi ko'zda tutilgan, xudo xolasa buni ham xabarini berib o'tamiz. Bundan tashqari aziz vatandoshlar, ko'pchilik mendan so'ragan yana bir xabar, Turkiya havo yo'llari O'zbekistonga avgustda qatnashini iltimosnoma sifatida xat yuborgan va ushbu xatga albatta javob kutyapti. Faqatgina O'zbekistonga emas, bu arada avgust oyida Turkiya havo yo'llari Qirg'iziston, Rossiya, Misr, Hindiston va boshqa bir necha davlatlarga qatnashga tayyorligini aytib o'tdi va albatta o'sha davlatlardan javob kutmoqda. Bu orada xudo xolasa ko'k rang, ya'ni zeleniy bo'ladigan bo'lsa, nafaqat O'zbekistonga, Hindiston, bu orada aytganimdek Rossiya, Qirg'izistonga ham Turkiyadan uchishlar bo'ladi va bemalol vataningizga qaytishingiz yokida o'sha vatandan Turkiyaga kelishingiz mumkin bo'ladi. Bu xabar Anadolu Jet tomonidan bildirib o'tilgan. Xudo xohlasa albatta bu voqea boshqa davlatlar roziligi asosida bo'ladi. Buni eslatib o'taman. O'zbekiston chegarasini avgustgacha karantin deb yopib tashladi. Dastavval iyulda sida ochilishi kerak bo'lgan chegara yana avgustga uzatilgan. Lekin avgust oyida aniq ochilishi haqida bir aniq ma'lumot yo'qdir. O'shaning uchun aziz vatandoshlar, siz o'sha blogerlarga, ya'ni menga o'xshagan xabarchi blogerlarga obuna bo'lishingizni tavsiya qilaman. Zero bilyapsizlar, kundan kunga har xil xabar chiqyapti va kechagi xabar bilan bugungi xabar bir-biriga hatto zid taraflama teskari bo'lib yotibdi. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'ying. Qanaqadir bironta xabar bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa birinchidan bo'lib sizlarga shaxsan o'zimiz yetkazamiz. Bu arada Qirg'iziston fuqarolari yoki O'zbekiston fuqarolari Rossiyaga ketmoqchi, aynan avgust oyidagi Rossiya ham chegarasini Turkiyaga ochadigan bo'lsa, bemalol qatnashishingiz mumkin. Ya'ni Turkiyadan to'g'ridan-to'g'ri Rossiyaga yoki Qirg'izistonga ketishingiz mumkin va u o'sha Rossiya yoki Qirg'izistondan yoki Qirg'izistondan Turkiyaga ishlagani ham kelsangiz bo'ladi. Bu arada eslatib o'tib ketaman, ko'pchilik shunaqa savollar berib kelyapti. Aziz vatandoshlar, Turkiyada deport bo'lib ketsangiz, sizni Rossiya olmaydi degan xabarlarga shunaqa jinni ketdi, mishmishlarga ishonib yurmang. Turkiya boshqa davlat, O'zbekiston boshqa davlat, Rossiya boshqa davlat. Turkiya deport qilsa, Rossiya ham deport qiladi degan narsa mutlaqo yolg'on va bunaqa voqea hayotda bo'lmagan. O'shaning uchun hech qachon hech qanaqa panikaga tushmang. Agar Turkiyadan deport bo'lib O'zbekistonga yoki ayfandima so'ylayim, Rossiyaga ketmoqchi bo'lsangiz, bemalol ketishingiz mumkin. Rossiya albatta sizni qabul qiladi va bu Turkiya bilan aloqasi yo'q. Albatta, Rossiyadagi deportingiz bo'ladigan bo'lsa, unda men bilmadim. Unda ishingiz juda qiyin. Chegara ochilishini kutayotgan aziz vatandoshlar, xabarlar shulardan iborat edi. Xudo xohlasa, bu poyiz
Faqat kine o'sha chegarada qolib ketgan vatandoshlarimiz uchun eslatib o'taman, Turkiyadan Qozog'istonga ketsangiz bo'ladi yoki Qozog'istondan agar Turkiya kelmoqchi bo'lsangiz, bemalol kelsangiz bo'ladi, yo'llar ochilgan. Faqat kine O'zbekiston, Qirg'iziston va Rossiyaga yo'llar ayni onda yopiq va avgust oyidan xudo xohlasa inshaalloh qatnovlar bo'lishini aytib o'tishdi. Yana o'sha aytganimdek, bu faqatgina O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligiga bog'liq. Chegarani ochish yoki ochmaslik. Aziz vatandoshlar, charter reyslarni eslatib o'taman. Bir necha nomerlar berdim bu videodan oldin. O'sha nomerlarga bog'lanishingiz mumkin. Agar sizga javob kelmayotgan bo'lsa, anchadan beri elchixonaga uchrashingizni tavsiya qilaman. Charter reyslar faqatgina elchixona tomonidan ketiladi va bir necha vatandoshlarimiz men charter reysga bilet sotib oldim tashqaridan dedi. Ya'ni bunaqa yo'llar ham bormish, no shaxsan o'zim ishonmayman, sababi charter reysi faqatgina elchixona kontrol qiladi. Aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling, obuna bo'lganlar kattakon rahmat va albatta Instagram orqali kuzatishingizni ham shaxsan o'zim iltimos qilib qolaman. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Bye bye. We're about to turn it on.